Kechagidek yodimda. Oyim biroz yurgach, nafasini rostlash uchun yo'l chetidagi daraxt soyasiga o'tirib olardi. Men esa maktabimizda o'qiydigan tanish bolalar bizni ko'rib qolishlaridan uyalib, onamdan biroz uzoqroqda turardim. Bugun o'sha qilgan ishimni eslasam, yuragim ezilib ketadi. Onamning kasalligi uchun emas, balki undan uyalganim uchun o'zimdan uyalaman. Ko'zlarimga beixtiyor yosh keladi. Shunday qilib, bir necha marta to'xtab dam olgach, buvimning uyiga yetib olardik. Sobir akam mashina sotib olganidan keyin esa onamni deyarli piyoda yurgizmas, qayerga bo'lmasin, o'zi olib borib, o'zi olib kelardi. Biz tog'amning uyiga yetib kelgach, mashinadan tushib, katta hovuz yonidan o'tib, darvozadan ichkari kirdik. Hovlidagi daraxtlarning barglarini uzun tayoq bilan qoqayotgan tog'am bizni ko'rishi bilan qo'lidagi tayog'ini yerga tashlab peshvozimizga chiqdi. Avval oyim bilan hol-ahvol so'rashdi, so'ng mening peshonamdan o'pib, qo'limdan sumkamni oldi. Biz oyim bilan buvimning xonasiga kirdik. Buvim 80dan oshgan bo'lsa-da, tili burroq, zehni tetik, juda ozoda ayol edi. Biroz uning yonida o'tirgach, sekingina tashqariga chiqdim. Shu payt bizning kelganimizni eshitgan tog'amning xotini men tomon kela boshladi. "Umidajon, keldingmi qizim? Qachon maktabni bitirasan? Nodira opang yerga tegib ketsa, menga kim qarashadi?" dedi u yuzimdan o'pib. "Maktabdan kelganimda keyin qarashaveraman, kelinoyi, faqat oyimga aytib qo'ysangiz bo'ldi", dedim kulib. "Umida maktabni bitirsa kelin qilamiz desam, oying qizimni qarindoshga bermayman deb ko'nmayaptilar", dedi u hazilomuz ohangda. "Qo'ysangizchi kelinoyi, men hali yerga tegmayman", dedim-da, uning qolgan gaplarini eshitmasdan yugurgancha bolalari o'tirgan xonaga kirdim. Xonada tog'amning o'rtancha qizi Nodira ukalari bilan televizordan tutqich bermas qasoskorlar filmini zavq bilan tomosha qilib o'tirardi. Nodira opam meni ko'rishi bilan quvonib ketdi. "Bormisan Umida?" dedi kulib o'rnidan turib, meni quchoqlarkan. "Kel o'tir, kim bilan kelding?" "Oyim bilan keldim. To'y qachon Nodira opa? Sepingizni qachon ko'rsatasiz?" deb so'radim. "Bilmayman, hali aniq emas. Uni kattalar bilishadi. Sen shu yerda o'tirib tur, men borib ammam bilan gaplashib kelay, keyin olgan narsalarimni senga ko'rsataman", dedi u tashqariga chiqarkan. "Men sizni ayvonda kutib turaman", deb uning ortidan chiqdim. Nodira opamning sepi unchalik boy emas ekan. Shu yoshga kirgunicha biror marta ham yaxshi kiyim kiymagan Nodira opam unga shuncha kiyim olib berishganidan behad xursand edi. U yangi liboslarini qayta-qayta kiyib ko'rar, oyna oldida aylanib, o'zini tomosha qilardi. "Qarachi Umida, menga yarashibdimi?" deb mendan qayta-qayta so'rar, hali tiktirilmagan matolarni esa mehr bilan silab qo'yardi. Men hali 15 yoshli qiz bo'lsam-da, qarindosh va qo'shni qizlarning bir nechtasining sepini ko'rgan edim. Ayniqsa, ammamning sepini ko'rib og'zim ochilib qolgandi. Suv parisidan tortib gul parilargacha, Oxunjonning mo'ylovi-yu Jimining yo'ligacha turli-tuman ro'mollarning sanog'i yo'q edi. Nodira opamning sepidagi kiyimlar kam bo'lsa ham, uning shuning o'ziga shukr qilib har bir matoga mehr bilan qarayotganini ko'rib, ichimda g'alati hislar uyg'ondi. Asror tog'amning 8 nafar farzandi bor edi. 3 qiz va 5 o'g'il. Ularning oilasi oddiy, kamtarona yashardi. Katta qizlari Nozima 2 yil avval turmushga chiqqan. O'g'li Akmal harbiy xizmatda edi. Kenjatoylari Sarvinoz esa endi 1-sinfga chiqadigan bo'lgan. Shuncha katta ro'zg'orda faqat tog'amning o'zi ishlardi. Buvim qarib qolgach, kelinoyim esa kun bo'yi uy ishlaridan ortmasdi. "Nodira opa, kuyov qayerlik? Uni avvaldan tanirmidingiz?" deb qiziqib so'radim. "Albatta taniyman. U qo'shni tumandan", dedi Nodira opam jilmayib.
U bilan qanday tanishgansiz? Qo'shni tumanda qarindoshlaringiz bormi? Yo'q, biz Mansur akam bilan texnikumda o'qib yurgan paytimizda tanishganmiz. Keyin bir-birimizni yaxshi ko'rib qolganmiz. Voy, muncha zo'r, dedim unga havasim kelib. Mansur akam to'ydan oldin rasmiy nikohdan o'tgani boradigan kunimiz dugonalaringga ziyofat beraman dedilar. Sen ham borasan-a? Dedi Nodira opam. Albatta boraman, dedim quvonib. Nodira opam o'rta bo'yli, oq sariqdan kelgan, juda uyatchang va soddagina qiz edi. U doim kulib yurar, yuzidagi kulgichlari o'ziga juda yarashardi. Hatto undan oddiy bir narsani so'rashsa ham uyalganidan yuzlari qizarib ketardi. Men onam bilan ularnikiga kelganimda doim Nodira opamning ortidan ergashib yurardim. U juda ko'p ertaklarni yoddan bilar, menga qiziq-qiziq hikoyalar aytib berardi. Shuning uchun ham u uyda bo'lmagan paytlari tog'amnikiga borgim kelmasdi. O'sha kuni ertalab barvaqt turib choyimni ichdim-da, tog'amning uyiga yo'l oldim. Nodira opam allaqachon kiyingan, dugonalari bilan mehmonxonada suhbatlashib o'tirardi. "Keldingmi jiyan? Kirib kelaver", dedi u meni ko'rib jilmayib. Men xonaga kirganimdan so'ng Nodira opam dugonalariga qarab, "Qizlar, ammamning qizi Kumush Razzoqovaga o'xshaydi degandim. Esinglardamidi? Qaranglar, rostdan ham o'xshaydi-ya", dedi. Ichkariga kirishim bilan barchaning nigohi menga qadaldi. Bunday e'tibordan o'zimni qayerga qo'yishni bilmay qoldim. "Ha, rostdan aytgan Nodi, rostdan ham o'xshar ekan", dedi qorachadan kelgan og'zi kattaroq qiz. Qolgan dugonalari ham Nodira opamning gapini tasdiqlashdi. Men esa uyalganimdan boshimni eggancha sekingina tashqariga chiqib ketdim. Birozdan so'ng kuyov ichkariga kirib, kelinni tashqariga taklif qildi. Nodira opam xuddi kuyov qochib ketishidan qo'rqayotgandek uning qo'lini ikkala qo'li bilan mahkam ushlab olgandi. Men avval e'tibor bermagan ekanman. Nodira opamning kiygan ko'ylagi unchalik ham yangi emas, badaniga biroz yopishib turardi. Bechora Nodira opam boshqa ko'ylak topolmay shu ko'ylakni kiyibdi-da deb o'yladim. Qizlar kelin-kuyovdan ham oldin mashinalar tomon yugurib joy egallay boshlashdi. Men ham ularga ergashib bo'sh mashinalardan biriga chiqib o'tirdim. Mashinalar to'lgach yo'lga tushdik. Kuyovning uyiga yetib kelganimizdan so'ng bizni dasturxon yozilgan katta xonaga taklif qilishdi. Kelin bilan kuyov to'rdan joy olishdi. Ular hali ham bir-birining qo'lini qo'ymay, go'yo atrofda hech kim yo'qdek bir-birlariga mehr bilan boqib o'tirishardi. Ziyofat tugagach, o'yin-kulgu boshlandi. Mehmonlar kulishar, hazillashishar, kuy-qo'shiqlar yangrardi. Ammo kelin bilan kuyov hech kimga e'tibor bermay, bir-biridan ko'z uzmay o'tirishardi. Men esa umrimda bunday manzarani birinchi marta ko'rayotganim uchun ularga hayrat bilan tikilib qolgandim. O'sha payt bu mehrli juftlikning boshiga yaqin orada shunday og'ir sinov tushishini xayolimga ham keltirmagan edim. To'ydan ko'p o'tmay sodir bo'lgan voqea esa nafaqat meni, balki butun qarindosh urug'larimiz va tanish bilishlarni ham qattiq larzaga soldi. Nodira opamning dugonalari kelin bilan kuyovdan ko'z uzmay o'zaro pichirlashib o'tirar, Nodira shunday kelishgan yigitni qanday qilib rom etganini muhokama qilishardi. Mahkam ushlab olganini qara Gulshan, qo'limdan chiqib ketmasin deb qo'rqqanidan shunday yopishib o'tiribdi Nodira pismiq, dedi qizlardan biri. "Ha, aytma dugon, menga ham shunday yigit uchrab qolsa, sira qo'yib yubormasdim", dedi Gulshan kulib. Shu payt uning ko'zi menga tushdi. Men ularning gaplarini eshitayotganimni sezgach, darrov mavzuni o'zgartirdi. O'sha kuni ziyofat juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi. Kechqurun bizni yana o'sha mashinalarda uyimizga olib kelib qo'yishdi. Ertasi kuni dars tugagach, qizlar bilan xayrlashib, shoshilgancha uyga qaytdim. Hovlida hech kim ko'rinmasdi. Uydagilar allaqachon tog'amnikiga ketishgan ekan. Men ham tezgina kiyimlarimni almashtirib, ularning ortidan yo'lga tushdim. Bugun